Kelin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, kelin, yaxshimisiz? Nima qilyapsiz bu yerda? Xabaringiz bormi, yo'qmi, bilmadim. O'rtog'ingiz bolalar bilan mani tashlab boshqaga uylanib ketdilar. Majbur shu yerda ishlab yuribman. Bolalarni boqish kerak. Alimentga berganimga ancha bo'ldi. Hali bir so'm ham to'laganlari yo'q. Ha, bundan mani xabarim yo'q ekan. Hozir. Kelinglar qani mana. Rahmat, hurmat qilib kelganinglarga. Bir sizlarni bugun mehmon qilay deb chaqiruvdim. Bir gaplashib o'tib, diydorga nima yetsin, diydorga. Qanaqasan o'zing, Abduqodir, yaxshimisan? Ishlar bo'lyaptimi? Chet eldan mashina olib kelib sotyapman. Hozir mashinaga talab kuchli bo'lyapti. Uchastka qurib sotyapman, sheriklar bor. Ha, молодец. Yaxshi, Xudoga shukr. Yomon emas. Besh puldan bo'pti endi, Abduqodir. Yo'q, unaqa gap yo'q. Bugun o'tirish menda. Bu boyvachcha gapda. Keyin beri hech kimga gap bermaysan. Bor bolalaringni mehmon qilgin. Boya ayolingni ko'ruvdim. Ko'cha supurib yurgan ekan. Bu kuningdan o'lganing yaxshi emasmi? San to'lagan pulga ovqat yemayman man. Tomog'imdan o'tmaydi bolalaringni haqqi. O'zim to'layman pullaring.